har xalq o'z tarixiga o'zi egalik qilishni istaydi. Bu tabiiy. Eng muhimi, bu tarixni boshqalar ham bilishi va tan olishi kerak. Hozir olis yaqinimizdagi xalqlar o'zining kamtarin tarixidan muhtasham tarix to'qiyotgan bir zamonda biz borini ham tadqiq va targ'ibot orqali dunyo ahliga yetkaza olyapmizmi? Yoki xorij olimlari tariximiz haqida nimalarni yozishmoqda? Ularning yozayotganlari xolismi? Haqqoniymi? Keling, gapni ko'p cho'zmasdan, birinchisi Angliyada tug'ilib ijod etgan, ikkinchisi aqshlik ikki olimning tariximiz tadqiqotiga bag'ishlangan ayrim asarlaridan ba'zi lavhalarni keltirib o'tamiz. Buyuk Britaniyalik mashhur tarixchi olim, faylasuf, sotsiolog va siyosatshunos Arnold Joseph Toynbee 1889-1975 yillar oralig'ida yashab ijod qilgan. Uning 12 tomlik tarixni anglash, ya'ni tarix tadqiqoti deb ham ataladi. Asari jahonning o'nlab tillariga tarjima qilingan. Muallif mazkur asarni 1927 yil yoza boshlagan va 1966 yilda yakunlagan. Toynbee'ning tadqiqot usuli o'ziga xosdir. O'zi e'tirof etganidek, uning asarlari tarix sohasida boy bilim va salohiyatga ega o'quvchilarga mo'ljallangan va bu intellektual tarixdir. Olim insoniyat tarixini sivilizatsiyalar tarixi sifatida o'rganadi va talqin qiladi. Muayyan bir davlat yoki xalq tarixini o'sha mamlakat yoki millatning qaysi sivilizatsiyaga mansubligi nuqtai nazaridan kelib chiqib tadqiq etadi. Olim Markaziy Osiyo, xususan qadim davrlarda O'zbekiston hududidagi davlatlar va xalqlarni islom sivilizatsiyasining bir bo'lagi sifatida talqin qilgan bo'lsa-da, Temuriylar, Boburiylar imperiyasi va sulolalarini hamda Amir Temur, Bobur va uning farzand hamda nabiralarini alohida tilga olib o'tadi. Ma'lumki, Bobur Mirzo Hindistonda asos solgan davlat ko'pchilik g'arb olimlari tomonidan Buyuk Mo'g'ullar imperiyasi deb atalsa-da, boshqa tarixchilardan farqli o'laroq Arnold Toynbee bu imperiyani ilk bor keltirganida Temuriylar degan iborani ishlatib, keyin esa qavsning ichida Yevropalik o'quvchiga tushunarli bo'lishi uchun Mo'g'ullar so'zini ham qo'llab ketadi. To'g'ri, u ham ko'pgina o'rinlarda bu davlatni Buyuk Mo'g'ullar imperiyasi deb ataydi, ammo aynan imperiya haqida gap ketganida Boburiylar, Temuriylar deya aniqroq atamalarni qo'llashni boshlaydi. Bundan tashqari bu fikrlar davomida o'zbek atamasini ham ishlatib ketadi. Boburizoda Buyuk Akbar hayotidan qiziq bir voqeani hikoya ham qilib o'tadi. Turli dinlar mohiyat mazmunini birlashtirish ishtiyoqida Temuriylar avlodidan bo'lgan Akbarni, ya'ni 1554 yilda o'lib, 1605 yilda vafot etgan. Boburiylar imperiyasi hududida milliy birlikni saqlash maqsadida to'qib chatilgan ilohiy dinni joriy qilish harakatiga olib keldi. Bu iste'dodli inson bir vaqtning o'zida ham ulug' siyosatchi, amaliyotchi arbob, ham hodisalarni tajriba bilan emas, balki aql-idrok bilan tasavvur etish mumkin deb o'ylagan zohid bo'lgan chamanda. Har qalay, u o'ylab topgan din ildiz otmadi. Muallif o'limi bilan darhol barham topdi. Hindlar va musulmonlarni boshini qo'shadigan yagona din yaratishdek Akbar jazm qilgan o'ylanmasdan qilingan ishni undan 300 yil oldin, ya'ni 14-chi asr boshida shirin xom xayolga berilgan Alovuddin Xilji ham qilmoqchi bo'lganida uning maslahatchilaridan biri shunday maslahat bergan. Din, shariat qonunlari va aqidalari hech qachon siz janobi oliylarning bahs munozara yuritadigan sohangiz bo'lmasligi kerak. Chunki bu ish podsholarning emas, payg'ambarlarning ishidir. Din va qonun ilohiy vahiyga borib taqaladi. U hech qachon inson reja va maqsadlari bilan belgilanmagan, o'rnatilmagan. Odam ato zamonidan buyon hokimiyat va boshqaruv podshohlari vazifasida bo'lganidek, din ham payg'ambarlarning oliy burchi hisoblanadi. Dunyo hodis ekan, payg'ambarlik burchi hech qachon podshohlar zimmasiga tushmagan. Siz janobi oliylariga bu to'g'rida boshqa so'z ochmaslikni maslahat beraman degan edi. Muallif garchi Akbarning tashabbusi muvaffaqiyatsiz bo'lganini aytayotgan bo'lsa-da, ammo Akbarning iste'dodli inson ekanligini alohida ta'kidlab, uning ehtirom bilan yondoshlayotganligini yaqqol sezib turadi.
Birgina shu misolning o'zi ham olim yondashuvida xolislik, haqqoniylik ustun ekanligini ko'rsatadi. Tarixdan ma'lumki, texnologik jihatdan rivojlangan, ilm-fan ilg'orlab ketgan, iqtisodiy va harbiy qudrati yuksalgan davlatlar va xalqlar taraqqiyotdan ortda qolgan mamlakatlar va millatlarni bosib olishgan, qaram qilishgan. Arnold Toynbee insoniyat tarixida buning teskarisi bo'lgan noyob bir hodisa bor deydi. Ya'ni davlatchilik, shaharsozlik, ilm-fan, madaniyat, harbiy salohiyat yuksak darajada taraqqi etgan Xorazm davlatini turmush tarzi ko'pchilikka asoslangan, markazlashgan davlatdan mahrum, madaniyat va ilm-fan borasida qoloq bo'lgan mo'g'ullar tomonidan zabt etilishini noyob hodisa deb atar ekan, jumladan shunday deb yozadi. İmperiya bunyodkori bo'lmuş Mo'g'ullar bosib olingan Turkiy xalqlar, ya'ni muallif bu o'rinda Xorazm O'zbek davlatini nazarda tutmoqda. Ya'ni Turkiy xalqlardan davlatchilik tartibotlari, taraqqiyot va madaniyat borasida nihoyatda ortda edilarki, shu bois ular Turkiy xalqlarga qisman bo'lsa-da huquq borasida tartiblarini joriy qila olmadilar. Bu universal davlat asoschilari o'z huquq tizimini zabt etilgan xalqlarga singdira olmagan yagona misoldir. Shuningdek, Albert Toynbee o'z asarida vatanimiz tarixi va geografiyasiga tegishli, masalan, O'zbeklar, Xorazm, Farg'ona, Baxtriya, Qushonlar, Orol dengizi, Amudaryo, Sirdaryo singari iboralarni qo'llaydi. Bundan tashqari, muallif Ellin madaniyati, ilm fani durdonalarini va ayniqsa Aristotel asarlarini g'arb dunyosi arab olimlari asarlari va tarjimalari orqali tushunib yetishdi va bu jarayon Yevropada uyg'onish davrini boshlab berdi deb yozadi. Tarixchi nazarda tutayotgan arab olimlari aslida bizning buyuk bobolarimiz. Farobi, Ibn Sino, Beruniy, Xorazm singari allomalar ekanligini bugun butun dunyo tan olmoqda. Xususan AQShdagi Johns Hopkins Universiteti huzuridagi Markaziy Osiyo va Kavkaz instituti raisi, dunyoga mashhur siyosiy tahlilchi va sharqshunos olim Friedrich Starr Yevropa uyg'onish davrining tamal toshini qo'ygan buyuk vatandoshlarimiz xizmatini yanada aniqroq ifoda etgan. Abu Rayhon al-Biruni yoki qisqacha al-Biruni Orol dengizi yaqinida yashab, geografiya, matematika, trigonometriya, qiyosiy dinshunoslik, astronomiya, fizika, geologiya, psixologiya, mineralogiya va farmakologiya sohalarida tanilgan. Uning zamondoshi Abu Ali ibn Sino yoki Ibn Sino. Hozirgi O'zbekiston hududida joylashgan buyuk ilm dargohi Ulug'vor Buxoro shahrida bo'lgan. U tibbiyot, falsafa, fizika, kimyo, astronomiya, dinshunoslik, klinik farmakologiya, fiziologiya, etika va hatto musiqashunoslikda ham nom taratgan. Abu Ali ibn Sinoning keyinchalik lotin tiliga tarjima qilingan Tib qonunlari asari g'arbda zamonaviy tibbiyotning tomir otishiga turtki bo'lgan. Birgalikda bu ikki nodir aql sohiblari antik dunyo va Yevropadagi uyg'onish davri o'rtasidagi eng buyuk ilm darg'alari qatorida turadi. Bahs munozaraga moyil bo'lgan mazkur daholarni bugun ko'pchilik arab millatiga mansub deb biladi. Buni tushunsa bo'ladi. Chunki bu ikki olim ham arab va fors tillarida ijod qilgan. Biroq ingliz tilida ijod qilgan yapon millatiga mansub inson ingliz bo'lmagani singari arab tilida yozgan markaziy osiyolik odam ham arab bo'la olmaydi. Aslida ular matematika, astronomiya, tibbiyot, geologiya, tilshunoslik, siyosatshunoslik, sheriyat, arxitektura, amaliy texnologiya kabi sohalarda hozirgi kunda biz Markaziy Osiyo deb atayotgan hududda yashab ijod etgan etnik jihatdan Forsiy va Turkiy daholardan tashkil topgan yulduzlar turkumidandir. 800-1100 yillar orasida Markaziy Osiyolik bu olim, san'atshunos va mutafakkirlar ya'ni Pleiadasi mintaqani dunyoning intellektual markaziga aylantirdilar. Ajdodlarimiz bo'lgan Markaziy Osiyolik buyuk turkiy olimlarning o'z davri taraqqiyotiga qo'shgan hissasi haqida gapirar ekan, olim ularning ta'sir doirasida Sharqiy Osiyo va Hindistondan Yevropa va Yaqin Sharqqacha tarqalganligini alohida ta'kidlaydi.
Ming yil ilgari markaziy osiyoliklar erishgan intellektual yutuqlarni sanab chiqishning o'zi mushkulligini e'tirof etib, matematikada markaziy osiyoliklar birinchi bo'lib irratsional sonlar qabul qilishgan. Ko'p tenglamalarning turli xil shakllarini aniqlashgan. Trigonometriyani kashf etishgan. O'nlik sonlar tizimini va Hind, ya'ni g'arbda arab raqamlari sifatida tan olinadi. Raqamlarni yanada takomillashtirishgan hamda boshqa o'lkalarga tarqatishgan, deb yozadi. Astronomiyada ular yaqin asrlargacha teng, ya'ni tengi yo'q aniqlik bilan yerning diametrini o'lchaganlar hamda hayratlanarli darajadagi aniq astronomik jadvallarni tayyorlash uchun uyg'onish davrida ancha avvalroq bir necha yirik rasadxonalar qurganlar. Kimyoda esa reaksiyalarni qaytarishga, kristallizatsiyani kimyoviy tozalashning bir vosita sifatida foydalanishgan. Go'yo Dmitriy Mendeleyevning 1871-yilgi davriy jadvaliga poydevor yaratish maqsadida muayyan tortishish kuchini o'lchash va uni guruh elementlaridan qo'llash kabi yutuqlarga erishganlar. Ular xristomatik tarzda qadimiy tabiiy bilimlarga, ya'ni qadimiy tibbiy bilimlarga o'z hissalarini qo'shdilar. Farmakologiya asoslarini kengaytirdilar hamda barcha bilimlarni G'arb va Hindistonga uzatdilar. Texnologiya yutuqlardan keyinchalik g'arbiy yo'nalishda, yaqin Sharqqa va Yevropaga hamda sharqiy yo'nalishda Xitoygacha tarqalgan shamol tegirmonlari va suvni ko'tarish uchun gidravlik mashina sozlikni ta'kidlash mumkin. Lekin bu Bag'dodda xalifalikda mujassamlashgan arab dunyosi ilm, fan va ta'limotining oltin davri emasmi? Xuddi shunday. Oftalmologiyaning asoschisi Ibn al-Hayzam, ya'ni 965-1040-yillarda yashab ijod qilgan al-Hayzam kabi yorqin arab olimlari o'tgan. Biroq Leipziglik olim Heinrich Schütter birinchilardan bo'lib bir asr avval ko'rsatgan edik, ya'ni bir asr avval ko'rsatganidek, o'sha arab olimlarining yo'li aslida Markaziy Osiyodan kelib chiqqan Forsiy yoki Turkiylardan bo'lgan. Buni Al-Beruniy kabi hozirgi O'zbekiston sarhadlarida joylashgan Xorazm o'lkasida kelib chiqqan va shuning uchun Al-Xorazmiy sharafini olgan matematik va astronom Muhammad ibn Musa Al-Xorazmiy misolida ko'rish mumkin. Uning qator kashfiyotlaridan biri bo'lmish algoritmlarda uning buzilgan shaklda bo'lsa-da ismi aks etgan bo'lib, bizning algebra atamamiz esa uning matematikadagi eng e'tirof etilgan asari sarlavhasidan olingan. Shunga o'xshash tarzda G'arbda Al-Farabius nomi bilan tanilgan va Aristotel etikasini innovatsion tahlil qilishda Thomas Aquinas, ruscha Foma Aquinasdan tashqari barcha g'arb mutafakkirlaridan ilg'orlanib ketgan Abu Nasr al-Farobi ham arab emas, balki turkiy olim edi. Milliy ilm fanda bu tarixiy haqiqatlar mavjud bo'lishi mumkin, ammo yuqorida zikr etilgan muxtasar va haqqoniy faktlarga g'arb dunyosi olimlarining e'tibor qaratishi hamda ularning xolis talqini jahon sahnasida O'zbek xalqining buyuk tarixi munosib joy olishi uchun juda muhimdir. Chunki xalqning qadr-qimmati, tamadduniy darajasi va unga boshqa xalqlarning munosabati, ehtiromi insoniyat taraqqiyotiga nechog'lik hissa qo'shganligi bilan belgilanishi ham bor gapdir. Mavridi keldi. Tariximizni ulug'lash, xuda behuda buyuk allomalarimiz nomini dastaklashni yoqtirmayman. 20 asr tarixchilari Yunonlarning ayrim vakillari ulug' madaniyat yaratgan buyuk bobolari nomidan keragidan ortiq maqtanib, tarixni ulug'lashda o'zaro musobaqaga kirishib, o'zlarini noqulay ahvolga solib qo'yayotganini ko'rib, Yunonlar Vizantiya imperiyasi allaqachon tugab ketganini hali hanuz his qilishmayapti deb kinoya qilishadi. Biz ham kinoya obyektiga aylanmasligimiz uchun o'tmish merosni o'qib o'rganishimiz, o'qishimiz va buyuklarimiz tengsiz aql zakovati yelkamizga ularga munosib bo'lishdek mas'uliyat yuklayotganini anglasak bas. Ushbu maqolani Jaloliddin Safoyev tayyorladi. Ushbu maqola Oyna.uz saytidan olindi.